Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mening ismim Davron, men Target o'quv markazining arab tili o'qituvchisiman. Hammangizga ma'lum, bugungi kunda internet tarmoqlari orqali masofaviy ta'lim olish tobora urfga aylanib bormoqda. Bu yo'nalishda turli tillarni o'rganish ayniqsa juda ham katta imkoniyatlarga ega. Kuzatgan bo'lsangiz, internet tarmoqlarida ko'plab video darslarni ko'rishingiz mumkin. Bu video darslarni o'rganish, demak, ta'lim olishni o'ziga xos murakkab jihatlari mavjud. Masalan, internetdagi bu video darslarni o'rganishni o'ziga xos murakkab jihatlaridan biri shundan iboratki, o'quvchi o'zida tug'ilgan savollarga javob olishi mushkul. Bizning o'quv markazimiz masofaviy ta'limning ijobiy imkoniyatlari va kamchiliklarini inobatga olgan holda o'z video darslarini e'tiboringizga havola qiladi. Endi bevosita arab tili kurslari haqida to'xtaladigan bo'lsak, bizda demak arab tili kursi 3 oy davomida o'qish uchun mo'ljallangan. 1 oy davomida qiroat, ya'ni matnni to'g'ri aniq ravon o'qishga e'tibor qaratiladi, fonetikaga, to'g'ri talaffuzga alohida urg'u beriladi. Bundan tashqari xat, ya'ni yozuvga, uning texnikasiga ham alohida e'tibor qaratiladi. Darslar mobaynida kundalik hayot uchun, zaruriy muloqot uchun kerak bo'lgan so'zlar dars davomida muttasil tarzda o'rgatilib boriladi. 2-oydan boshlab osonlashtirilgan arab tili grammatikasi o'rgatiladi. Bunda so'z turkumlari, ularning turlanishi, tuslanishi haqida alohida, demak, to'xtalinadi. Bundan tashqari darslar mobaynida hikmatli so'zlar ham o'rgatib boriladi. Kurs nihoyasida, demak, arab tilidan masofaviy ta'lim olganingiz uchun sertifikat taqdim etiladi va o'qishni davom ettirishingiz ham mumkin bo'ladi. O'ylaymizki, qisqa muddat ichida arab tilida o'qish va yozish imkoniyatini qo'ldan boy bermaysiz va bu imkoniyatdan unumli foydalanasiz degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.